Muhammad Rotib an-Nablusiy o'zlarini Nablusiy tafsirlarida g'arbda bo'lgan bir misol keltiribdilar qimorda. Juda bitta katta boy bor ekan. Endi ular pulni bilasizlar yo kartasida bo'ladi yoki yonida haligi cheki bo'ladi. Yozib berib, mana palon million piston ming deb berib yuboradi. Shu odam ertalab ro'zg'ori qilishga chiqibdi, bolalariga oziq-ovqat olib kelishga chiqibdi-da. Keyin bir do'sti qimorxonani ko'rib qo'yib bir kirib chiqmaymizmi debdi. Qandoq bo'lar ekan desa, endi masalaga o'zbekcha qilib aytib beryapman. Tafsir kitobida kelgan. Keyin amallab kirishibdi-da. Bir yutqizibdi, ikki yutqizibdi, endi aytdi, shuncha pul yutqizib qo'ydim, yutarman debdi-da. $1.5 million yutqizgan ekan. $1.5 million boy odam ekan-da. Kelib uyiga, endi pul yo'q endi, pul qolmabdi-da kartasida. U ro'zg'orga deb chiqib ketgan. Hech bola yo'q, shumshayib uyga kirgan. Keyin xotin aytgan, qani degan. Ye degan, sen menga gap aytaryapsan, xotini o'ldiribdi. Uchta bolasini o'ldiribdi. Uchta bolasini. Nimaga? Men bularga oziq-ovqat olib kela olmay, pulim yutqizib qo'ydim deb. Xotinni o'ldirgan, uchtani o'ldirib, o'zini osib, men o'zimni ossam, Xudo meni gunohimni kechiradi deb o'zini ham osib o'lgan ekan. Buni yozgan. O'lim oldidan yozgan. Shunday o'ynadim, shunday qildim. Mana xotinimni o'ldirdim, uchta bolamni o'ldirdim. Endi shoyat o'zimni ossam, meni gunohim kechirilar deyapman deb o'zini ham osib o'lgan. Bitta mana shu badbaxt harom narsa deb oilada 5 ta odam o'lib ketganini misol qilib aytganlar. U juda ko'p uchraydi hayotda. Mana o'zingizlar eshityapsizlar. Palon viloyatda o'zini osib qo'yibdi, Piston viloyatda o'zini tashlab yuboribdi. Nimaga desa yutqizib qo'ygan ekan totalizator. Sababli hech qachon unutmaylik. Bu reklama qilayotganlar yutqizmaydi. Qimor deb aytayotgan odamlar yutqizmaydi. Ular birinchi ikki kara ikki qilib hamma narsani tuzib chiqqan. Bir ikki marta yutasiz, bir ikki marta moshin yutib oladi, bir ikki marta u narsa yutib oladi-da, lekin uni yig'ayotgan puli 10 ta moshin, 10 ta uy bo'ladi. Bizchi aldanay voy zo'r ekan deyveramiz. Alloh asrasin. Ana shu ma'noda bugungi masalamiz dolzarb. Mana tezisda ham kelibdi. Yaqinda yosh o'spirin totalizator qimor qurboni bo'lib 16 million so'm uchun o'z joniga qasd qildi. 26 yoshli fuqaro internetda qimor o'yinlarini o'ynab 100 million so'mdan ortiq qarzga botgan so'ng xolasining xonadoniga o'g'irlikka kirib, uning o'g'lini pichoqlab o'ldirgan. O'g'irlikka kirgan, xolasini o'g'li ko'rib qolgan, ko'rmasin, guvoh qolmasin deb o'ldirgan. 17 yoshli o'spirin internetda avj olgan totalizatorda katta miqdorda pul yutqazib, boshqalardan qarz bo'lib qolganligi sababli o'zini joniga qasd qilib o'zini osgan. Afsuski, bu misollar ko'plab keltirish mumkin. Maktab bolalari, kollej bolalari, hatto hukumatda ishda ishlaydigan ba'zi bir aqlli degan insonlar ham shunga tushib qolib, endi nima deyman, nima qilaman, sharmanda bo'ldim, bar bera olmayman deb keyin o'zini osiyapti, tashlab yuboryapti, suvga tashlayapti, tomdan tashlayapti. Va hokazo mana shunaqa, buning oxiri hech qachon yaxshilik emas, voyim.